Bo'yi metr chiqsa kerak. 1 metr 2 santimetr. 1 metr 2 santimetr hozir 20 million kam bor deyishyapti ekan. Savdo qilgani yo'q hech kim, a? Yo'q, yo'q. Bo'yi 1.2, uzunligi ham kami 1.10 chiqaveradi. Qachon tortishi va esini? Bir haftacha bo'ldi. Bir hafta bo'ldi, necha kilo keldi? 149 kilo. 149 kilo, katta ekan. Shu yerga birdan lak bosasizlarmi? O'ta katta, o'ta polvon, o'ta suyli, tishi 8 tishimi, 4 yilgi qo'chqor. Sog'liq bilan qo'chqor yursa yaxshi rivojlanadi, ammo suyuqlar go'sht zo'r bo'ladi. Ammo o'ta go'shtdor qo'y ekan. Ammo. Hech kim savdo qilmayapti, 20 million kam bor deyishyapti. Mana qo'ylar ham semiz. Shularni necha boqdingiz aka? Qancha? Endi olganimiz vaqtini nima qilmaymiz. Bir 5-6 ta boqdingizmi deyapman. 5 ta semiz qo'chqor, yoshi 13-14 oylik. 6 milliondan berishmayapti, 6 million. Quyug'i yuzi yo'q 30 millionga. Nechi pul qildi aka uni? Savdo bo'lgani yo'q, oltidan kam bor deyapti. Ha, savdo bo'lgani yo'q, 6 dan kami bor. Sog' bo'linglar, layklar ayamaydi. Lak laklar bosib turasizlar. Qo'qon qo'y bozoridamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aka ukalar. Hafta kuniga shishanba. Hafta kuniga shishanba 17 mart. Xudo xolasa akalar biz videolar boshladik. Bittadan laklar bosib turasizlar. Lak bosganlardan Alloh rozi bo'lsin. Shishanba, chorshanba Qo'qonni katta qo'y bozori bo'ladi. Kesilgan hamma turidan, hamma qo'yni katta kichigidan serob Xudo xolasa ishlayam bitaveradi. Mana shu yerdan savdolar rosa qiziqinaman. Mani bilishimcha dehqon aka rosa baraka qilyapti. 5 3, 5 3,5 dan. Mana qo'ylar sotildi mana 5 million 300 dan. 4 oy, 5 oy yo kami shu 3 oy boqilgan qo'ylar ama 5 million 300 dan baraka bu. Baraka bo'lgan joyida mana. Dehqonchilik aka ama. Nechi pulga bo'ldi oxiri yana bittasi? 53 ya. Hammasi o'zi olib qo'yavering. Ya, nima qilaman hozir? 5 million 300 dan. Bittaga nima o'tib ketadi, xudo xolasa o'zi serob bo'ladi. Semiz qo'chqorlar chop-chop. Bular nechi pullik qo'chqor bular? 5,5 dan kam bor. 5,5 milliondan kam bor. Qashqadaryo. Savdo qilgani yo'qmi hech kim? Ha, 5 milliondan bermaylik. Qo'ylar bo'yi 85 santimetr atrofida, живой вес i ham shu 65, 64 kilo atrofida. Bular ikkovi nechi pul qildi? 12 million 200 tayyor jullon olib qo'yibsizlarmi? Juni yo'q qo'yolgan odam yutaveradi. 6 million 100 dan berilmagan. Qo'ylar bo'yi 85, живой вес i ham bir kemay qolsa 70 kilodan kelaveradi. Tortilmaganmi aka? 70 73 dan chiqib qolar. 151 kilo. Adres Yepanda, Nursoqda. Yepa, Nursoq tanisalar shu aka uyga borasizlar. Boqqani, so'ygani qo'ylar serob, xudo xolasa. Andijonni qayerdan hovli Andijon? Zapchast bozor aka. Zapchast bozor, Moshna bozor oldidan Bog'ishonmi. Shu qo'ylar oldingiz a? Shu qo'ylarni xudo xolasa Sog'omindan, Asl cho'pondan oldi. 13 ta. 5 million 700 dan nechta? 13 ta. 5 million 700 dan olsa baland qo'ylar ekan, bo'yi zo'r ekan. oyog'i baquvvat aka. Oyog'i baquvvat ekan, yaxshi qo'ylar olibsiz. Xudo xohlasa bular ola go'sht yemlaverasiz. Yemga tayyor. Hozir olib chiqib bitta oyog'ini ko'rib oling. Oyog'i qiyshiq, oyog'i og'rig'ini olmang. Men maslahatim. Ammo qo'ylar zo'r ammo. Baraka bo'lgan joyida mana Andijon Moshina bozorida olingan akalar qo'ya olishibdi. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Ammo qo'ylar sifati 5 ammo sifatiga 5. Bo'yi chiqmasa 85, 85 dan 88 gacha. Живой вес i ham kelmasa mana 70 kilo. 70 kilodan 80 kilogacha живой вес i ham. Bular so'ysa ham kelmasa 40 kilodan yuki bor. 40 kilodan 45 kilogacha yuki bor ammo. Yoqib aka Andijonga qo'yib ketishadi. Shu odamga uchun bitta mashina sig'adi shular. a? Bittasiga 40 ming, 45 ming, 50 ming yo'l kira tushaveradi. Yo'l kira 50 mingdan tushaveradi. Uncha qimmat. 100 ming qimmat gaplashib. 600 ming qilib beravering. 600 mingga boryapsiz-a? 600 mingga borib turishadi, 700 ming qilib olishibdi. Mayli, shopirlarimizga Xudo insof bersin. Har hafta Andijon, Namanganga borishadi amma. Havas qo'zilari. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tuzukmisiz? Ilohi umringiz uzoq bo'lsin. Bularni ish bilan beramiz bir joyga. Yopishtirib aytingchi. Oxirgi narxini ancha qimmat. Qo'rqitib yubormang. Ko'rgan odamni. 4 milliondan buni olgandan ko'ra 11 12 kilo qo'ydi olgan yaxshi ota. Yo noto'g'ri bo'lsa ayting. To'xlini afgon qiladi. Baribir man bu 4 million olgandan Qovunni birinchi 11 12 kilo qo'ydi olish tavsiya qilaman. mana kattalarni olib Xudo xohlasa. Menga qarang, bir joyga 37 dan berasizmi? Nechidan? sal yurasiz 3 million 700 hazillashganmi? Bering, To'g'ri yo'q, gapiryapsiz. bering, qo'sh aka. Sal Uch million yurasiz yetti. Bering, bering. 3 million. Ammo polvon qo'zlar sifati 5 olma. 3 million 700 dan sal yuring. Bu qo'ylar kimdan oldingi qo'ylar? Yaxshi qo'ylar ekan. Yana bizniki. Azik ag'di ekan. Mana qo'ylar kimdan aka? Assalomu alaykum. Yaxshimi, sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sardor aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz Charchamayapsizmi? Bularni ish bilan bular bir joyga yopishtiring. Oxirgi narxini aytib qo'rqitma. 5,5dan o'tib beramiz. Bo'lgan gap gapi. O'zingiz 51dan qilyapti. 51dan berasan. Bir joyga 51dan bo'lsa. savdo qilyapti 17tasi. Necha kammi? Yo'q, qo'ylaring zo'r ammo. Menga qara ozgina qo'shsa berasan. Ozgina. Ha, o'zi pishib qolibdi. 5 million, mo'ljalim 5 milliondan edi o'zi. Ozgina bor deyapti, ozgina. Ammo yaxshi, qo'ylar yaxshi ammo. Xudo xohlasa. Mana qo'ylar ham zo'r ekan. Bular nechi puldan bulari? Ular 8 milliondan qilyapti. 5dan 8dan qilyapti. 5tasi. 5tasi 8 milliondan bermayapti. Bag' bag'i nechi pul bag'i? Ya 5,5 million. 5 5tasi katta ekan, a? Andijonni qo'y yechildi 5 million. 5 million qanchadan oldingiz? Aka qanchadan oldingiz? Esimdan chiqib qoldi. Ha, 5 million 700 dan. Polvon qo'chqorlar ekan 5 million 700 dan. 13 tasi ketdi mana. 6 million 200 ga olib cho'pon sotildi. Semiz qo'chqorami 85 kilo kelib qolsa kerak. 45, 46 kilo kilo. Qaysini oldi Abdullajon aka? Qaysinisi? 7 ga oldi. Bitta xolosmi? Yaxshi qo'y ekan. Polvon qo'chqor ekan. 7 millionga olindi. Ililar yo'g'on ekan, ililar yo'g'on. Hali o'tgan safar oling degan ziyoniga-da bu. Tavsiya qiladi. Isomiddin aka, bular bir joyga nechi pullar? Ular bir yer 7dan kami bor. 7dan kami. Qo'yig'i yo'q 6dan berib yuboramiz. Tushami 6dan? Yo'q, tushmaydi. Biz bozorga qarab narx aytamiz ammo. Biz ham mana to'rttalasini 62dan qilyapti. Yo'q, qo'yig'i yo'q bir bo'shashga 6dan berasizmi deyapman. Kam bo'lib qoladi-da Sardor. O'zimizga boqqan. Tushmaydimi 6dan? Kam bo'ladi. Yaxshi qo'ylar ekan. Tishi ham bor, bormi? Hammasi qo'zimi? Qo'zi hali. Polvon aka hozir mo'ljalchi 62 60 dan berib qo'ysa kerak. Irmiy aka, tishi bor qo'yga o'xshaydi. Tishi borni ko'ti ko'radi bu. Polvon qo'ylar ekan. Oxirgi narx 6,5dan berasiz. Yerda bo'lsa berib yuboraman. 6,5dan. Bular nechi pullar Samiddin aka? 6dan kam bor. Bular 54dan berasiz bir joyga. Beramiz uni. 54da. Ha? Beramiz, beramiz. 5 million 400 dan tushaveradi. Tushadi, tushadi. Sen yengil olib tushkunlikda yaxshi ekan. Yengil olib, yengil sotamiz. 5 million 400 dan beriladi. Bitta minus joyi menga yoqmagan joyi ingichka ekan. 5 million 400 dan beraman deyapti. Aka yaxshimisiz? Nechtasi bu qo'ra bulardi? 19 ta. 5 million 19 tasi bir joyga yopishtirib aytib, bo'lgan qaytchi. 5,5. Qimmat emasmi? Yo'q, bu badanlardan ko'rinadi. 5,5dan qimmatdami 5,5? 5 dan berasan bir joyga. Bo'lgan savdo. Qo'yga qarab narx aytyapman. 5 dan tushami? Badanni ko'ra qo'ylar semiz. Berasan 5 ta? Bular bir joyga nechi pullar? Bir joyga 52 dan berib beraman. 5 milliondan degan bo'laganga. Bular 5 milliondan tushami? Manga ba'zi biror obunachi olsa, quyuq suyuq 5 dan berasanmi? Yo'q, 5 dan. 52 dan sal qimmatdami? 5 million 200 dan saltik. 5 million 200 dan. 5 milliondan bersa yaxshi. O'tir hoji, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xonadonlaringiz tinchmi? Yaxshimi? Bearmon qo'y kelibdi bugun ham deyman. Qo'y o'ta ko'p. Xos qo'yib tugadi. Bular kimdan bular? Nechi puldan beradi bir joy? Yaxshi uzun qo'ylar ekan. 53 dan beraman deyapti. Beradi. 5 dan bermaydi. Quyug'i suyug'i. Gabariti bor ekan. Ham uzun ekan. Uzun ekan ha. Mujalb 53 danmi? 5 dan bermaydimi? Olib bera olmaysizmi? Savdo qilib beraman olmasangiz. 5 milliondan bo'lsa olaveradi. 5 dan tushmaydi. 53 dan bo'lsa beramiz. 53 dan bayram 85 santimetr uzun. Живой vesi ham shu. Kelmay qolsa, kelmay qolsa. 65 kilodan 70 kilogacha yaxshi qo'ylar ekan. Shular yaxshi 53 dan. Hali qo'y 52 dan sal tikroq. Ular 52 dan tek. Bular o'shandan 7-8 kilodan ortiq. Endi biz xolismiz. Bir joyga nechi puldan bular bir joyga? 6dan kami bor. Yopishtirib aytavering, yopishtirib. 58dan. 5 million 800 dan. Yaxshimisiz? Rahmat. Boringizga shukur. 5 million 800 dan. Narx aytgan bilan baribir hech kimga yetmaydi, savdo bo'lgani yo'q. Tishi borlari ham bor ekan, ichida. Hammasi emas, tushar hozir. 5 million 800 dan ekan. O'rolcha sovlig'i ham bormi? Misol, necha sovliq nechta qo'chqor? Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? Zo'rmisiz? Yaxshimisiz? 7 ta qo'chqor, 7 ta so'liq. Menga qara. 7 ta qo'chqor, 7 ta so'liq. Bitta olgan odam olsa odam misol gap yaxshi ishlaydi. Oxirgi narxini qo'rqitma odamlarni. 3 milliondan beraman. Chi qimmat emasmi? Men mo'ljal 28 dan. Yo'q, endi qo'chqorni 33 dan ham Sal bermayman. qo'zilar narxi tushib qoldi. Quyuq yo'q, 7 ta qo'chqor, 7 ta so'liq Uchdan bo'lsa olganga ishlaydi. ishlaydi. 28 dan foyda qilmaysanmi? 2 million 800 dan foyda qilmayman deyapti. 3 dan bo'lsa 3 dan bo'lsa qoplaydi. Qaysi savdo qilyapsiz, tog'a? Nech pul? Kashtanlar. Nechtasi? 10 million bo'ldi. Bo'lmaydi rahmat. Uchtasimi? 10,5 ham bo'lmaydi. 10 million bo'ldi. Uchtasimi? Uchta qo'zini 10 millionga bermayapti. To'g'ri, to'g'ri ham 5 million. Qaysi qaysi? Shu 10 million. Yaxshi qilibdi, yo'q, to'g'ri kelmaydimi? Yo'q, tushmayapti-da, bizda ham oshib. Quyug'i suyug'i nechi puldan berasan? Quyug'i suyug'ini. Yopishtir aytchi. 4 dan kami bor. Yo, bo'lgan gapni gapir. Uka, ko'zing ochiq u. 1.736 dan. 3 million 600 dan beradi. 3 million 600 dan. Bularni yoshi 4-4,5 oylik qo'zilar. Katta kelib qolsa 5 oylik qo'zilar. O'sha noyabrdan boshlangan qo'zilar endi. Hozir 3 million 333 mingdan savdo qilyapti, bo'lmaydi deyapti ammo. Uchtasi 10 million savdo qilyapti ammo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Asil aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Man videoga oldingizdan gapirmadingiz, charchamayapsizmi o'zingiz? Ha, o'zi yaxshimisiz? Obunachilar hamma salommi? Zo'rmi? Nechta qo'y sotdingiz ertalab? Tugatib yubordingizmi, bormi yana? Ergash aka sal siljib turingchi. 50 ta olib kelganman. Ergash aka. Asil aka bilan nechtasi bir qo'ra? Bu Mana o'yla, o'yla aytib, o'yla, o'yla. har bir qo'ra. Bitta qo'ra. Bularni Asil aka oxirgi narxini ayting. Xalq ko'radi, baho Besh yarim. beradi. San o'tib ham berasiz. 53 ta muroq qilyapti, 53 dan. Oybek aka bormi? Ha, 5 million 300 bermabdi. Yaxshi qo'ylar ekan. Gaz ham kerak emas. Gaz ham. Ha, hoji nechpul? Gaz ham kerak emas. Nechpul hoji? 50. 5 million usti 1 million bo'ldi 14 tasi. 5 milliondan bo'lsa shunday bering. Qattasizlar hovli qatta? Marg'ilonda sizga kecha yozuvdim. Marg'ilonga. Makasda tashuvdingiz. O'sha bo'yicha Tashuvdimmi? keldim, ha. Kechqurun Marg'ilonda. Hayda moshinani. 1 million qo'shib beraman. Dastlabki achida bo'ldi, qarang, qo'y 5 million 50 dan oldilar, endi dastlabki achidan bo'ldi. 5 millionni o'zimga bermadim. Bo'yiga ham, kiloga ham telefon qaytasiz, menga rahmat aytasiz. Xotirjam bo'ling, qimmat olganingiz yo'q. Dastlabki ichida bo'ldi. Marg'ilon qayerdan hovli Marg'ilonni? Qo'shtepada. Qo'shtepada. Ular umrli uzoq bo'lsin. Kilo olasizlar, qo'y arzon. Marg'ilon xalqi Andijon, Namangan, Qo'qonni qo'y arzon kilo olasizlar. Aniq 100% fakt buni. Marg'ilon ham Qo'qon bozorida, Andijon, Namangan. Nima topay aka pulingizni? Aka, bo'ldi. Biz kattasi bilan shu baraka oldik. Deyapti, o'zidan rozilik olib qo'ying. 5 milliondan bo'ldi. Yo'l kirosiga 1 millionga bo'ldi. 1 million bo'ldi. Usti 1 million, yo'l kiro 1 million bo'ldi. Bag'i 5 milliondan bo'ldi mana shu qo'ylar. Marg'ilon ketdi. Marg'ilonliklar mana ko'ringlar. Qo'ylar kelmasa, kelmasa 65 kilo. Masalan 67, 68 chiqqan. Menga yoqqan jo'q qo'ylar gazi uzun, bo'yi 85 santimetr. Yoshi ham 13, 14. Yemga tayyor, badani ola go'sht, oldi shakka chiqqan, bular yemlaverasiz oborib. Oyog'i o'sgan, yemga tayyor. Ammo oyoqlarini ko'rib oling. Oyog'i qiyshiq bo'lsa qaytarib bering, biz xolismiz. Biz hech kim yon bosmaymiz, qo'yib turishga, hattoki. Marg'ilon ketdimiz. Aka. Ikki dona. Nechi pullar ishdingiz? 33 dan qilishyapti ekan. Hali pul qo'shganimiz yo'q. Yaxshi bilibdi. Yaxshi. Sifati zo'r ekan, 3 million 300 dan bermayapti. 38 36 ham bayan tushgan beryapmiz. Savdogar Ey Alisher aka. Alisher aka. Ey Aytganlardan emas. Meni ko'zim o'tib beraman. 3 million 350 dan. Ey qimmat burush. Qimmat burush qaysi qo'ylar savdo bo'lyapti? Qaysilar tog'a? Assalomu alaykum. So'zlar 2,5 dan. 2,5 dan beradi deyapman sovg'a uchtasiga. U oltidan. Sog'liqmika? Qaysi qaysi sog'liq? Bir ikki mana uchalasi. Aka men hazillashaman, ukam mani, jon aka. Sen arzon arzon sotda xalqqa xalq Arzon qo'yib boqsin. sotaman mana, 10 Ber million ikki berasiz. yarim. Erkin aka. 2,5 million savdo qilishyapti. Erkin aka siz mayli bozorda o'zingiz Sog'liqlar. Ikkitasi qassoblar 14,5 million qilyapti. Bir ikkini. Semiz ekan, shu qo'ylar 95, 96 kilo atrofida. Gapiryapman. Yana nima dey? Ulan men eksatdim, men Hopsasini bochingni. Besh yarim, ana hozir bunga aytadi. Qancha qildingiz? 5,5 ni. Yettasimi, sakkiztasimi? Ana. O'zi shekilli. O'zi o'zi. Nima deysiz? Olsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? 5,5 ni qilyapsizmi? Ha, qanday bermaydi. Bermayapti. To'g'risi aytaymi, oshiq olmang. Bersa shu pul oshiq Aka qimmat. to'g'ri gapni gapiryapti. Ancha qimmat 5,5. To'g'ri man aytaman. Hech kim hozir o'ylab qo'ylar arzon sotilib 5 million. Yo'q, hisob bukilib ketdi. Marg'ilon chiqib ketdi. Ana unikimi? Husonniki? Ali. Kim? 5,5 ni yaxshi pul. Bersang bo'laveradi. Orif aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Hozir bitta 6,5 66 ga sotdim. Bitta sarig'ini 62 ga sotdim. 5,5 dan zo'r pul. Dastlabki haqida uygacha. Savob ham Dastlabki bo'ladi. qilib beraman. Qo'yga qarab pul bo'ldi. Biz xalq tomondamiz. 5,5 qilyapti Sardor mana ularni. To'rttasini. Shukur aka birovga olib beraman deb. Bularchi mana bular. 5,5 dan bersangiz yaxshi. Aka, arzonli joyi yo'q, xolis. Ey voy Boqqa odamni o'ylang, boqqa odamni ham. Obunachilarga ham 13 ta qo'yib berdim 57 dan. Shu qo'ylardan 5,5 endi qo'ylaringiz sifati yaxshi ekan. etini ko'ra sotdim. 5,5 ni. Mana shu qo'ylar zo'r kelib yuborsa 70 kilo keladi. Masalan 67, 68 kiloli qo'ylar, 66. 70 kilo keladi. 75 kilodan kam chiqmaydi. Ovor tortamiz xolos, yutqazib qo'yasiz. Tortamiz Sardor. Yuring ketdi. Endi vaqtim yo'q. Ha, yutqazib qo'yasiz. Zo'r kelsa 70 kilodan, 65 kilogacha. 5,5 ni chaqiraman, dastlabki ham qilib ber. Yo'l kirosi 20 mingdan ajrat. Arzonli joyi yo'q. Xolis. Ishondim, aytlarni. Ey, Oltidan qilyapti. aka, kam-kam xo'ram, hamisha xo'ram. Sardor, men ham og'ammanda 50 ming 100 ming qolsa sotaman buni, qo'ydi. Bir 500 dan qolib turgani, 500 dan olib chiq, ha. 8 ta qo'yim ketyapti. Bitta qo'ysa ham sotaman, Sardor. 5,5 dan zo'r pul bo'lgan ekan. Nima bo'ladi? Zombili tog'a, berdirib yubormaysizmi? 5,5 dan zo'r pul bo'lgani. Zo'r pul, zo'r pul. Berish kerak edi. Bo'lmasa, qo'y zo'r bo'lsa sotmagin, uyga olib ket qaytarib. 56 dan sotgan qo'ylarni ko'rdingizmi? 5,5 dan yaxshi pul bo'lgan ekan. 83 ming, 82 mingdan savdo bo'lgan ekan. Biz xolismiz. 65 kilodan 70 kilogacha. Qo'ylar ko'chat yaxshi. Agar shu hozir 5,5 dan baraka bo'lsa, 83 mingdan tushadi. 83 mingdan. Haqiqat. Biz hech kimga yon bosmaymiz. Qo'ylar savdo bo'lyapti. 5 million 400 dan bermayapti. Hammasi ozgina qo'shing deyapti. Necha to'rtdan bersa bo'laveradi. Qo'ylar ikkita uchtasi kattayu, ag'ichi pastroq ekan. 5 to'rtdan yaxshi pul bo'libdi hozir. Hammasi qo'chqor, a? Past 3 oy. Baland to'ri. 4,5 oy, 5 oy. 5 oy ham bormi? 5 oy ham bor ana. Misol hozir qo'y sezon boshlandida endi. Misol odamlar ag'dan bag'dan qo'zilar olyapti. Qo'zilar oxirgi narxi nechi puldan berasan? Yopishtirib aytaver. Oxirgi narxi 36 dan beraman. Shu bermaysanmi oz ozdan? Xayri yo'qmi? Beraman. 3 million 600 dan narx aytyapti, 3 million 600 dan. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Bo'yi bir 65 santimetrdan chiqib qoladi, 65 dan, 70 dan chiqib qolsa, 70 dan oshig'i yo'q ammo. Biz Hamdamjonga keldik, Hamdamjonni har doimgidek qo'ylar o'ta kelgan, o'ta polvonlari. Izzatjon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xonadonlar tinchmi? Yaxshimisizmi? Ro'zalar bilan. Ha, sekin, Xudoga shukr. Polvonlar nechi pul ekan, polvon qo'chqorlar? 12 dan so'rayapmiz aka. Kami bor. Taroziga nechi pullar? Taroziga bilmadim, hali kelib birov taroziga tortib beramizmi degan yo'q. Ha, mana savdo qilinib kattalar birorta. Hali jazma savdo yo'q aka. Bozorlar aka. Bozorlar yaxshi, ana qo'y chop-chop bo'yab sotilishami? Tushganda mashina qo'ylar ham tushib ketyapti, bilmayman aka. Semiz qo'chqorlar endi hech kim. Menga qarash 6 oy, quyug'isi yo'q, 9 dan berasan, katta kichkinasi. 9 dan to'g'ri. Quyug'isi 3 ta katta, 3 ta kichkina. Qoplaydimi? Yo'q, qoplamaydi. Qoplamaydi. Mana bu ham 3 ta kichinasi borda qo'shilgan. Bo'ladi, ish bilan inavallar. Oxirgi narxini aytavering. 10 dan ham emasmi? Endi kelishiladi. 10 milliondan tushmaydimi? 10 milliondan tushmadi aka. Tushadimi 10 million? To'g'ri keladi. Sifat zo'rlar bor ekan. Zo'r, bolalari ham katta-katta bo'lyapti. Hammasini olsa beraman aka 10 million. Hozir ayta savdo bo'lyapti. Semiz qo'chqorlar 1 yildan oshiq boqilgan deyishyapti. Hozir gaplashib, tirnoqlari ham o'sib ketib mana. O'ta semiz, o'ta polvon 82 mingdan taroziga savdo bo'lyapti. Ozgina qo'shib turibdi. Manimcha ishi ham bitib qolsa kerak, 82 mingdan. Qo'ydi bunaqa 82 ming. Sabab 120, 125 kilo. Bular kelmasa, prosent bermasa 65%, bo'lmasa 70% beradi. Sababi qo'yda chiqim qolmagan. 1 yildan oshiq boqilgan. Yoshi ham 6 ta yosh. Qo'y yildan yilga turgan sari tajribamdan kelib chiqib aytaman, qo'yda chiqim yo'qolib boraveradi, yo'qolib. Vujudi go'shtga aylanib, xudo xohlasa ichi yoqqa to'lib boraveradi ammo. Qo'ylar 1 yildan oshiq turgan, bir joyda yemda yotgan. Kelmasa ham kichkinasi 100 kilodan 125 kilogacha mo'ljalimiz. Mana shu ham inabarlar. Nechtasi? Mana qarang, bular nechtasi egiz? Yo'q, vashi gap yo'q ammo qarang. Ikkitasi egiz, bittasi yakka. 5 ta bola. 5 ta bola. Nechtasi qo'chqor? Ikkitasi qo'chqor. 3 ta sovliq. Inalarni tishi qanaqa inalarni tishi? 4 tish, 6 tish aytavering shunda, aytaveringki. 4 tish, 6 tish, a? Menga qarang, uchovi quyug'isi yo'q, nechi pulga berasiz? Bo'laganga. Uni oladigan ikkala egasi 26 millionga beramiz Yo'q. dedik. Yopishtirib. 25 millionga ikkala egasi beramiz. Birodar gapni ishi uchovi quyug'isi yo'q, nechi pulga berasiz? 36 ga beramiz aka. 36 ga jicha qimmat basin birodar. 35 ga beramiz aka. 30 ga berasizmi chiqadigan savdo? Qanchaga? 30 millionga. Aka, bolalar bilan Shu ham 30 millionga hammasi. Bo'lsa olmayman. Yo'q, bo'lmaydi aka. Shu ham 30 millionga. Bo'lmaydi aka. Quyug'isi yo'q hammasi. Katta ziyonga so'raveryapsiz. Ziyon qilasizmi? Bularni ish bilan bular. Aka, buni bitta bolasi, ikkalasi ham qo'chqor. Ikkalasi ham qo'chqor. Bitta sovliq. Ha, ikkovi ham egiz. Ikkalasini egiz. Gapni eshiting, bo'ldi. Inalarni tishini ham ko'rdik. Qani ikkita egiz oxirgi narxini ayting. 23 ga beraveramiz. 20 ham emasmi Hamdamjon? Aka, 20 ga. Qoplab berdimi 20 ga? Hech bo'lmasa 22 bo'lsin aka. 20 ga bo'lsa yaxshi, 20 ga. Endi biz to'g'ri odammizda. 20 ga bo'lsa yaxshi. Beramiz, buni 22 ga beramiz. 20 ga bu yaxshi, 30 ga bu yaxshi. Quyug'i suyug'i 50 ga bo'lsa, ana shu 5 ta ina nechta bola bo'ladi shunda? 10 ta bolasi, 9 ta bola bo'ladi. 50 millionga bersa yaxshi ama. Agar 50 millionga bo'lsa olib beramiz. 91 202 22 21 50 millionga tushadimi? Aka, 57 mi, 56 qilib beramiz. Ancha qimmat 57 56. 50 ga bo'lsa ol. Qo'ylaringizni Egizlarda aka. qo'ylaringiz 83 dan bo'lsa rozga bering, hammasi o'zimizga. Sizga 85 dan beramiz. 85 dan manga qimmat. 83 dan bo'lsa oldik. 1 yil 3 oy boqilgan ekan, yemda uzoq turgan qo'ylarni hozir 85 dan deyapti. Izzatjon. O'lar, o'zi suyi yo'q, hech qayerda suyi qolmabdi jonivorda ama. Egasi aytyaptiki, aka bu 70% kam bermaydi deyapti. Yemay qo'yibdi, qo'y bir pel yeyishga o'tibdi. Qo'y boqilgan sari, turgan sari tajribamdan kelib chiqib aytaman, oxiri bir pel ovqat yedi. Shunaqasiga men 3 yil oldin 10 ta qo'chqor boqdim. Katta qo'chqor boqdim, oxiri bir pel yegan bo'lgan. O'shanda so'yganimni qo'ylarim 80, 85, 90 kilodan kelgan. Mana shu ham shunaqa bo'lib, mana shu qo'y go'sht yog'iga 75 kilo kam kelmasa kerak. Sababi tishi to'rtish, o'ta semiz, o'ta katta, o'ta polvon. Napas olishga e'tibor berilib, ichidan 10 kilo yog' qilsa kerak bu jonivor. Mana uchovi nechi pul uchovi Hamdamjon? Uchovini aka 22 ga beraveramiz. 22. Hamdamjon 83 dan beradi taroziga. 83 danga qo'shib bersangiz beraman. 83 dan. Qo'shib bersangiz 83 dan bo'lsa oldi hammasini. 83 mingdan bo'lsa bering. Bular nechi pul ekan bular? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizdanmi bular? Muhammad Alidanmi? Mana shu aka qo'yni zo'r ko'radi. Qattiq bersin. Narxini aytib oling, xalq uchun o'zimiz olmaymiz, xalq ko'rganlar. Ina bolalar 15 milliondan. Ballalari katta bo'lib qolib chiqildi turishdan. Uchoq bizniki emas, maydalari bizniki, irilari bizniki. Qo'chqor bittasi, u katta qo'chqor. Katta oq qo'chqor ekan. Gibrid ekan. Mayli, bag'ri dehqon. Bizga shu olib sotarlar yaxshi narx aytadi. Dehqonni narx so'rab bo'lmaydi. Dehqon qimmat aytib arzonga berib yuboradi. Mana qo'chqorlar zo'r ekan. Xudo xohlasa akalar biz Zominli tomonga o'tdik. Qo'y kimda arzon? Hozirgi paytda Zominlilarda qo'y arzon. Hoji baraka qildingizmi? Bermayapti ha. Bersana, tez Sardorjon. 5 million 400 ga Mahmud aka savdo qilishadi. 5 million 400 ga. Yomon qilmadim. 5 million 400 ga 70 kilodan 80 kilogacha. 70 kilo kami yo'q ama mana. Bo'yi 85 santimetrdan 90 santimetrgacha mana savdo qilishyapti, berishmayapti. Ammo qo'ylarning razmeri har xil, birortasi bir-biriga o'xshamaydi. Bunga bu o'xshamaydi, hammasi har xil ammo. Ammo 5 million 400 dan Hoji akamga ber, yaxshi pul bo'ldi, xolismiz. Hoji akam hurmat qilamiz, ber. Biz ham hurmat qilamiz aka, to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydi dedim, mayli biz ketdik. Ish bitmagan ishga aralashmaymiz. Foydali emas aka, oldimizdan so'rab ol aka. Bizga jahlmidi? Qaysingiz baraka bo'ldi? Nechi pul? Nechi pul bo'ldi uka? 83 ham. Bo'ldi, Rizo do'konga boring. 8 million 350. O'ta semiz, kashtan, живой вес 100 kilo plus. Jonivor semirib baliq bo'lib ketib qolgan, baliq. 65 kilo keladimi? Ko'p keladi 65 dan aka, xudo xohlasa. Men sendan so'raganim yo'q, qo'yda olgan odamdan so'rayapman. Propisalar qassob bor. Qo'yda qanday chiroyli? 65 kilo keladi, живой вес 105 kilo kelib qoladi. O'ta semiz ama jonivor, yurolmay ham qoldi. Naq presh qirak avval o'sha qo'ydi mana. Suyagi yo'q buni ham. 8 million 350. Badan taxt bo'lib ketgan ama, semirib. 65 kilo ko'rib turadi hozir ham kesin deyapti. Sababi chiqimi yo'q, chiqimi yo'q. Beton, beton, qo'y beton. Pishgan qo'yam, Alloh rozi bo'lsin. Alisher aka, bular bir qo'rami? Bularni ish bilan bir joyga yopishtirib aytaveringchi. Oxirgi narxini aytavering. Bo'lagan Bo'ladigan olib keldimiz beraveramiz. 11 ta futbolka. 6,5 milliondan kam bor. Turadi hozir men so'rasam. Ancha ancha qimmat shekilli. 6,5 million qo'ylar ham bor ekan, 4,5 millionlar ichida. Kichkina, yo'q, kichkina qo'ylar bag'i. Aka yaxshimisiz? Bularni endi qanchadan beradi? Narxini aytaymi, narxini eshitaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Sariq qo'chqorlar olib kelibsiz. Bo'yi baland aka. Nechtasi bir qo'ra bular sariqlar? 10 ta aka. 3, 6, 10 ta. Ha, to'g'ri, ular bir xil ekan, a? Qoraliga bir xil ekan. Qorasi bor. Qarang, sizda insof bor, ko'p ko'raman. Oxirgi narxini ayting. 62 dan bo'lsa bering. Bir joyga 6 million olsangiz, olmayman, birorta olsangiz, bor qo'yingiz baland, balandligi zo'r. Suyak zo'rdan o'ynar. Oltidan tushadimi xolis? Tushmaydimi? Yaxshi qo'ylar ekan, o'sgan, yemga tayyor. Endi baribir bizga 62 deganlar 62 ga sotmaydi, kelib qo'lini ushlasangiz 6 dan beradi. Ha. Bizga shu bozorda hech kim aytgan narxga sotmaydi. Va bo'ylab baland ekan, qirg'iz qo'chqorlar deyishyapti. Xudo xohlasa bozorga kelaverasizlar. 5,5 milliondan kam bor deyishyapti, dehqonchilik ekan. 5,5 million kam bor. 4 million 600 ga bermadingiz bugun. 4 million 600 ga berilmadi. 60 kilolik qo'chqor. 60 kilo kelib qoladi, a? Osharoqmi? 60 kilo plyus deyishyapti.